Ey, buni tortma, tortma. Yo'q, adashdinglar. Bu so'rini nomi tortma deb nomlanadigan mahsulotlarimiz razmerlari 210 ga 270 bo'lgan mahsulotimizni ustunlari 100% xudo xolasa yong'oq mahsulotidan ishlab chiqariladi. Qolgan hamma joylari esa sasna mahsulotida, hatto mana bu reykalarigacha sasna mahsuloti ishlab chiqaradigan taxtalarimiz 15 lik qalinlikda, pol taxtasi 2 lik, balkalari 4 ga 8, 9, 10 holatda ishlab chiqariladi. Go'zal mahsulotimizdan unumli foydalanib qolinglar. Bunaqa mahsulotimiz kamdan kam chegirmalar narxlariga tushadi. Bo'lib ham hozir sezonga kirib ketilayotgan mahsulotimiz. Endi bunga qo'shimchasi xon taxtasi 1 ga 1.55, o'zi jicha kattarog'u, bemalol maza qilib o'tiraverasizlar. Bonusu g'ildiragi 180 gradusga aylanaveradigan bu ishimiz narxlari 4 million 50 ming so'mga Andijon bo'ylab доставка si mutlaqo bepulga qilib beramiz. Narxlari sizga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariyaga o'z fikringlarni bildirib, bittagina yurakchani qizartirib ketinglar. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. И mana bu xon taxtamiz ham ustuni yong'oq. Bunaqasi kamdan kam chiqmaydi ham xullas. Foydalanib qolaveringlar, o'zinglarni uylarga ishlatib yuborsanglar, maza qilasizlar.